Farg'ona Osiyoning navbatdagi yirik turniriga mezbonlik qiladi. 1-7 mart kunlari Farg'ona shahridagi Istiqlol stadioni 20 yoshgacha bo'lgan Osiyoning yetakchi terma jamoalarini qabul qiladi. 16 jamoa turnir g'olibligi va jahon chempionatida ishtirok etish imkoniyatini beruvchi 4 yo'llanma uchun kurash olib boradi. Unutilmas uchrashuvlarni stadiondan turib tomosha qiling va butun Osiyoga yurtimizda futbolga bo'lgan ishtiyoqni yana bir bor namoyish eting. O'zbekiston yoshlar terma jamoasini U20 Osiyo Kubogida birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz.